Ana mashinangiz bo'lsa, qizig'i yo'q bizga. 16 metrli mashina minmaysiz bizga desa. Umuman qizig'i yo'q. Zo'r nomeringizni qo'ying, otingizni yozdirib olmaysizmi? Umuman qizig'i yo'q bizga. Odam bo'ling, hurmat qilamiz. Inson bo'ling, hurmat qilamiz. Bu haligi eskidan bir gap bor-u. Osmon qo'lida bo'lsa, tashlab tashlavor qo'lingda bo'lsa. Juda zo'r bo'lsang. Kecha shamolni to'xtatib qo'ychi, zo'ring. Mana kecha shamol oldi. Mana hozircha so'qatni isitib qo'y qo'lingdan kelsa. Mana hech kim emasligimiz shu yerda dalil bo'ladi. Qani zo'ri virus yo'qotaldimi? Ko'zga ko'rinishni qo'ying, mikroskopda zo'rg'a ko'rinadigan, grammini hisoblasa grammga ham to'g'ri kelmaydigan Allohni kichkina maxluqchasi tizzalatib yubordi hammamizni. Bizlar Alloh siz bilan mani agar emgallatib, Alloh Alloh didiraman desa.